Amerikalik ayol salkam 200 kilo ozib rekord qo'ydi. Kaliforniyalik 31 yoshli Tanya Santiago ortiqcha vazni tufayli sog'ligiga jiddiy xavf tug'ilgach, hayot tarzini o'zgartirishga qaror qildi. 266 kilogramm vaznga ega bo'lgan ayol 7XL kiyim kiygan va oddiy kundalik mashg'ulotlarni bajarishda qiyinchiliklarga duch kelgan. 2020-yilda ortiqcha vazn tufayli yuzaga kelgan asoratlar natijasida homilasini yo'qotgan Tanya sog'lig'ini tiklash uchun keskin choralar ko'rishga qaror qildi. U dastlab parhez tutib, yengil jismoniy mashqlar bilan shug'ullandi. Shundan so'ng 2023-yilgacha 108 kilogramm vazn yo'qotdi. Shunga qaramay shifokorlar uning jigar kasalligidan aziyat chekayotganini va bu saratonga aylanishi mumkinligidan ogohlantirishdi. Biroz vaqt o'tgach, Tanya oshqozon operatsiyasini o'tkazdi va sport mashg'ulotlarini kuchaytirdi. U haftasiga 6 kun, kuniga 2 soat shug'ullanib, yana 82 kilogramm vazn yo'qotdi. Hozirda uning vazni 76 kilogramm. Uyga qaytganimda yaqinlarim meni tanimadi. Bu ayol kim deb so'rashdi, degan Tanya. Agar men buni qila olgan bo'lsam, boshqalar ham qila oladi, deya ta'kidlaydi u.